Keyingisi kiring. Assalomu alaykum. Salom. Yaxshimisiz? Ko'zimga issiq uchrayapsiz. Imtihonga nechanchi marta kelishingiz? Domlajon, biz sizi juda qattiq hurmat qilamiz. Luboy payt kelgin desiz, kelaveramiz. Shunaqa. Shunaqa. Qani unda biletdan olingchi. Mana, Domlajon. Bismillahirrohmanirrohim. Hay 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 hay. Hammani yirtib nima qilasiz? Mulla Sunnatulloh. Ha, o'zi ochiq-ku. Kechirasiz. Xo'sh, biletni nomeri nechanchi ekan? Biletni nomeri? Biletni nomeri? Domlajon, sizga katta amaki muxolalarining qizlari bor-ku, o'shalar ko'pdan ko'p salom aytib yubordi. Salomat bo'lishsin. Yana boshqa birontasi salom deb yuborgani yo'qmi? Amakim salom deb qo'y degandilar. Bilet nomerini ayting. Shu bilet nomeri nima? Ha, mana shu bilet nomeri. Bilet nomeri? 3. 3. Ha, shu yoshga kirib 3 degan son borligini bilmas ekanman-da. Yaxshilab qarang. Ha, hozir. Kechirasiz. 13. Ha, 13 deng, o'tiring. Xo'sh. A bu qaysi fandan imtihon topshirayotganingizni bilasizmi? Bilaman. Xo'sh. Tarix. Ha, yaxshi. Unda birinchi savolga javob bering. Tayyormisiz? Tayyormisiz? Hay, ayo. Tayyorman demoqchi edim. Ha, shunday bo'lsin. Xo'sh, demak birinchi savolga javob bering. İkinci jahon urushi. Xo'sh, keling oddiy savoldan boshlasak. Ana shu ikkinchi jahon urushini kim boshlagan? Endi Tomlajon? İkinci jahon urushini? Aha. Aha. İkinci jahon urushini? Xo'sh, xo'sh. Ya, Tomlajon. Jahon juda ko'pchilik bilan urushgan-ku. İkinci marta? İkinci marta Jovlan Shodmonov bilan Miyon Marakan. Hay, hay, hay. Men sizdan Jahongirning urushini so'ramayapman, Mulla Husnulloh. Sunnatulloh. Ha, Sunnatulloh. Men sizdan ikkinchi jahon urushini so'rayapman. Shuni kim boshlagan? Ha, Domlajon, endi ikkinchi jahon urushini? Ikkinchi Gitler. Gitler? Achtung! Schönheim, bitte hol. Ha, yaxshi. Tayyorgarlik ko'rib kelgan ko'rinasi yaxshi. Rahmat, Domlajon. Unda keyingi savolga o'tsak. Ana shu Gitler urushini nechanchi yil boshlagan? Endi Tomlajon, nechanchi yil? Xo'sh, xo'sh. Gitler urushini 1000. Ha, to'g'ri, to'g'ri, davom eting. To'g'ri, davom eting. 1900 davom eting. 900. Ha, 1900-yilda yılda boshlagan. Ha, demak Gitler ikkinchi jahon urushini 1900-yil yılda boshlagan, shundaymi? Ha-da, Tomlajon. Ha, undan keyin nima bo'lgan? Undan keyin Domlajon, Gitler o'z yurishlarini davom ettirgan. Bu meni tasavvurimga ham sig'mayapti-yu, Mulla Husnulloh. O'g'lim, yana tong sahardan shovqin solyapsanmi? Ustozimiz bugun bizni sayrga olib chiqarkanlar. Ustozing menga xat jo'natdi, bormaysan. Nima? Agar ustozim meni sayrga olib chiqmasalar, men ularni Toxtang, toxtang, toxtang. Nimalar deyapsiz? Ha, o'ylab gapiryapsizmi? U qanaqasiga 1900-yil urushini boshlaydi. Urush 1941-yil boshlangan. Unda Gitler 50 yoshda edi. Ha-da, Domlajon. Birinchi savolga javob bera olmadingiz. Keyingi savol. Gitler birinchi bo'lib qayerga hujum qilgan? Endi Gitler Domlajon birinchi bo'lib. Xo'sh. Endi Gitler bir kimga? Juda katta mamlakat. Imperiya desa ham bo'ladi. Domlajon, o'zingizni Rim imperiyasiga-da. Rimda? Undan keyinchi? Undan keyin Domlajon Gitler Sezarni ko'rib qoladi. Sezarni?
Evet, Sezar. Ha, kutuma gelmedin. Uzun ham şu payet geçe trikligimge hayranman. Avazı yine hoşan. Hoş, can getiriyor musun? Can? Ha, can. Benim tanklarım seni yenç taşlaydı. Tank? Ne mi o? Tank, bu harbi maşina. Hüttü ajdarha gülçeydi. Yo, me, taslınma, taslınma. Stop. Ey, nemeler diyapsız mulla husnullah? Sünnetullah. Akhob sünnetullah. Ey, ahir Yuli Sezar bundan neçe min yıl avval olup gitti ku? Ha, doğru. Domlajon, Yuli Sezar'ını atıp öldürüşken. Atıp öldürüşken? Ha da. Miltik bilen ha? Ha, miltik bilen Domlajon. Beşinci asırda. Ha, beşinci asırda. Ha, kim öldürgen eğer sır olmasa? Yende Domlajon Gitler'ini, Sezar'ını... Hoş. Ali, pirojni var ediyor, ne miydi? Medoy mu? Yok, medoy. Ha, Napolyon Bonaparte. Napolyon Bonaparte? Sen kimsen? Ben Napolyon. Ha, ondan keyin, onda Gitler yana qayerlarga hücum qilgan? Endi Domlajon, gitdir juda ko'p joylarga hujum qilgan. Mana masalan, Suriyaga hujum qilgan. Keyin mana Antarktidaga hujum qilgan. Nima trida? Antarktidada. Ya bo'ldi. Domlajon. Shoshmang Domlajon. Meni sabrim tugadi, mulla Husnulloh. Imtihondan o'tolmadingiz. Sizga ikki qo'yaman. Yo'q. Amakim salomat bo'l. Domlajon. Bitta shans bering. Bitta savol bering. Taylanganmiz Domlajon. Mayli. Oxirgi imkoniyat. Iskandar haqida gapiring. Iskandar kim? Domlajon. Iskandar. O'zingizni Iskandar aka-da. Ajoyib aktyor. Samandar Hamrohulov akasi. Dahshat odam. O'zingizni Iskandar aka-da. Ey, men sizdan Iskandar Hamroqulovni so'ramayapman. Iskandar Zulqarnay haqida gapiring. Kim u? Endi Domlajon, Iskandar Zulqarnay kim? Iskandar ha, buyuk sarkarda Domlajon. Buyuk sarkarda? Ha da. Ha, yaxshi, bo'lar ekan, mana endi o'zingizga kelyapsiz. Bilamiz Domlajon. Ha, yaxshi. Undan navbatdagi savol, ana shu Iskandar Zulqarnayni g'arbda kim deb atashgan? Opa. G'arbda mi Domlajon? Xo'sh. G'arbda Aleksandr. Bilaman. Domlajon bilaman. Aleksandr. Davom eting. Siz davom eting. Aleksandr Sergeyevich Pushkin, ha? Pushkin. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Hayır. A, unda mamlakatni kim boshqargan? Ha, Domlajon. Hech nima bilmaydi deb o'ylayapsizmi? Ikkichilarning savoli-ku. Ham kim boshqarardi? Ivan Grozniyda. Ivan Grozniy. Shurik vaqt mashinasini yana ishlatdimi deyman. Ho, salom shoh. Здравствуйте. Ey, sizga qoyil mulla Sunnatulloh. Ha, bir daqiqani ichida butun tarixni ag'dartun tarqitib tashladingiz-ku. Rahmat Domlajon. Ha, bu manzaraga bir yaxshilab qarangchi. Ishonchingiz komilmi? Agar noto'g'ri bo'lsa, imtihondan haydalasiz. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Bildim Domlajon. Aleksandr Sergeyevich Pushkin emas, Aleksandr Makedonskiy. Yaxshi. Grozniy ham emas. Bilamiz Domlajon. Ha, yaxshi. Mana endi o'zingizga kelyapsiz mulla Sunnatulloh. Bo'lmasa sizga oxirgi savol. Ana shu Aleksandr Makedonskiyning davlatini kim boshqargan? Domlajon, Aleksandr Makedonskiyning davlatini kim boshqarardi? Charlie Chaplin-da? Charlie Chaplin. Ey, barakalla. Barakalla mulla Sunnatulloh, barakalla. Ey, sizga qoyilman. Menchi hech qachon sizga o'xshagan talabani umrim bino bo'lib ko'rmagan edim. Rahmat. Haligi bilet nomeringiz nechanchi edi? Mana qarang, nechanchi edi? 3. 3. Unda sizni bahoingiz 2. Yaxshi yigit. Domlajon, tog'im salom aytib yurgandilar. Siz ham salom ayting, salomat bo'lishsin. Keyingisi. Rahmat. Keling, marhamat.